Ben bo'yicha 3 xil ma'lumot aytib o'taman. Spark avtomobili eng katta ballon nechtalik qo'ysa bo'ladi? Videoni oxirigacha ko'rib turing va Cobalt avtomobil va Tracker mashinasiga nechtalik ballonlar qo'ysa bo'ladi? Ahamiyat berib qo'yasiz. Mana shu kafolatli ballonlarni ideal qilib qo'yib beramiz. Xo'p, Tracker avtomobiliga 47 talik qo'yadigan bo'lsangiz, mana shu ustidan zapaskani bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Kafolati bilan 4-paketini takrorlanmas narxda ustonovga qilib beramiz. Narxi qiziq bo'lsa obuna bo'ling. Bu tomonda Spark avtomobilimizga eng kattasi, ya'ni 42 talikgacha qo'ysangiz bo'ladi. Undan kattasi sig'maydi. 35 talik standart bo'yicha tushadi. 42 talik ozgincha ko'tarib qoladi. Xo'p, bu tomonda Cobalt avtomobiliga keladigan bo'lsak, bunga ham 47 talik qo'ysangiz bo'ladi, lekin agar 47 talik qo'yadigan bo'lsangiz, siz zapaskani unutishingiz kerak. Shuning uchun silindr o'yini 65 talik ballon tavsiya qilamiz. Hammaga silindr o'yini 65 talik ballon Belorussiyaning kafolatli balloni bo'ladi. Siz bu bilan bemalol 700 km yurib o'tsangiz bo'ladi. Agarda 47 talik qo'yadigan bo'lsangiz, siz atiga 400-450 km yurib o'tishingiz mumkin. Agarda mana shu ideal ustonovkalar narx-navoz qiziq bo'lsa, Sirdaryo metangaz doimgidek sizlarga birinchilardan bo'lib 24 ga 7 propan va metanni ideal qilib kafolati bilan zavodskoy xomutlarda, original reduktorlarda ustonovga qilib beramiz. Bu videoni yaqinda propan qo'ymoqchi bo'lgan jigarlarga yuborib qo'ying.